Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilarimiz, tinglovchilarimiz va bizning doimiy obunachilarimiz. Siz bilan yana ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Assalomu alaykum. Mana shu 2022 yilda Rossiyaning nufuzli universitetlarida talaba bo'lmoqchimisiz? Qanday yo'nalishlar, qanday ta'lim shakllari va qaysi shaharlarga topshirmoqchisiz? Barcha ma'lumotlar bo'yicha berilgan raqamlarimizga murojaat qiling va o'zingizga kerakli bo'lgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Bir obunachimizning iltimoslarini bajargan holatda ustoz sintaksis mavzusi bo'yicha bitta video chiqaring. Tahsil olayapman Rossiyada. O'sha qiynalayotgan shu mavzu bo'yicha bir tushuncha berib o'tsangiz deb har bir videomizni ostida yozyapti. Ismlari ismdan chiqdi. Demak, sintaksis deb aytmanglar. U sintaksis deyiladi. Ana sintaksis mavzusi nimani o'rganadi? Qaranglar, словосочетание, ya'ni so'z birikmalarini o'rganadi i сложно сочинённое предложение, сложно подчинённое предложение. Bog'langan qo'shma gaplar bor va ergashgan qo'shma gaplar bor. Endi bu yerda ona tilidan tushunchasi bor o'quvchilarimiz juda tez va oson tushunadi. SSP va SPP deyiladi. SSP u сложно сочинённое предложение, ya'ni bog'langan qo'shma gaplar. Bog'langan qo'shma gaplarni qanaqa ajratishimiz mumkin? Men eng oson yo'lni o'rgataman. 3 ta bog'lovchidan. Ya'ni bular соединительные союзы, разделительные союзы и противительные союзы. O'sha talabamizni diqqatiga aytayapmanki, eslab qoling. Сложно сочинённое предложение faqatgina 3 ta bog'lovchi bilan aniqlanadi. Gapni tarkibida bu соединительные союзы и, ya'ni и bilan tushadi testlarda. Разделительные союзы или, ya'ni yoki degani. Va противительные союзы. Но, ya'ni ammo, lekin, biroq. Agarda sizda найдите SSP, ya'ni сложно сочинённое предложение deb savol tushadigan bo'lsa, bu bog'langan qo'shma gap. Bog'langan qo'shma gapni asosan testda i, или, но, ana shu 3 ta bog'lovchi bilan ajratasiz. Agarda to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, sintaksis to'g'risida bizni onlayn kursimizga yozilib, bevosita o'rganishingiz mumkin. Chunki sintaksisni to'liq hammasini od a do ya tushuntiradigan bo'lsam, 1 soat, 2 soat vaqtimiz yetmaydi. Так что, qisman-qisman tushuntiraman. Demak, что изучает синтаксис? Это в первую очередь предложение, ya'ni gaplarni o'rganadi. Второе, ikkinchi o'rganadigan obyekti словосочетание. Словосочетание nima degani? Bu so'z birikmalari. Ana shu 2 ta yo'nalish bo'yicha sintaksisni ketadigan nimasi bor. Endi предложение deganda qarangda, nimada предложение 2 xil bo'ladi. Сложно сочинённое предложение va сложно подчинённое предложение. Сложно сочинённое предложение nimadan topamiz? O'sha 3 ta bog'lovchidan. Разделительные, соединительные va противительные. А SPP, сложно подчинённое предложение qanaqa qilib topamiz? Bu bog'lovchini qolgan qismlaridan. Ya'ni союзы времени. Времени degani bu payt. Ya'ni payt bilan kelayotgan holatlarda. Причины sabab. Цели maqsad. Qarang, ana shular gapni ikkinchi qismida agar kelayotgan bo'lsa, ya'ni bular сложно подчинённое предложение deyiladi. Ana endi bularni har qaysi masalan qarangda, словосочетаниени o'zi bo'laklarga bo'linadi. Har qaysi bo'laklarga, uni alohida-alohida har bittasini
o'rganishingiz kerak. Ikkinchi qismi предложениені тушунтердам, сложно сочинённо вас сложно подчинённо предложение. Уна хам алоқида боғловчиларни битта-битта ёдлашингиз керак. Яна айтяпман, союзы, соединительные союзы, противительные, разделительные. А насчёт учаля боғловчилар айнан ССП-да келади. Endi podchinitelniye союзы бор, уни боғловчилар келадиган бўлса, сложно подчинённое предложение деди. Сиз шу учун ўша боғловчиларни ҳаммасини ёдлашингиз шарт. Энг асосий ўрганмоқчи бўлган объектингиз синтаксис, бу жуда мураккаб мавзу. Яхшиси биз билан боғланинг, биз билан алоқага чиқинг ва биз сизга синтаксис мавзусини to'liq bitta dars emas, uni 7 ta 8 ta dars orqali o'rgansa bo'ladi. Bu masalan oliy matematikada matritsa degan mavzu bor. Ana shunaqa oliy matematikani eng qiyin matritsa mavzusiga o'xshagan rus tilini ham sintaksis degan bo'limi bor. Shunaqa razdel. Ana bu ham juda o'ta murakkab, ya'ni bitta darslik yoki 1 soat, 2 soat vaqt unga yetmaydi. Agar da siz tahsil olayotgan bo'lsangiz Rossiya Federatsiyasida, demak biz bilan ulaning, biz bilan bog'laning va onlayn darslarimizga yozilib, o'sha siz qiziqgan sintaksis mavzusini to'liq o'rganing. Chunki biz YouTube darsliklarimizda asosan mavzu, ya'ni bunaqa sintaksis yoki masalan shunga o'xshagan boshqa masalan narichi mavzularni qo'ymayapmiz. Faqat razgovor bo'yicha bizni YouTube kanalimiz. Я пришел, мен келдим. Ты когда придешь? Сен качон келесан? Шохрух почему не пришел? Шохрух неге келмад? Көрепсілам, ана шынақы разговор бойынша бізаны видео дарсыкларымыз. Ана сіз айнан синтаксис маусына түліқ өрген мұқшы бұйсаңыз. Ман оны мұраккаблик коэффициентіні сізге түшінтірдім. Оли математикада матрица қанақа мұраккаб бұйса, рус тілінде синтаксис хам худ-худ шынақы murakkab. U bo'lim-bo'lim-bo'lim qilinib, deyarli bir 10 ta darslik kerak uni o'zini o'rganish uchun. Takshda o'rganmoqchi bo'lsangiz agar bizni administratorimiz bilan bog'laning va onlayn darslarimizga qatnashing. E'tiboringiz uchun rahmat. Пока-пока.